Andijon viloyati Izboskan tumanidagi barcha bolalar bog'chalari tarbiyachilari 19 avgustdan buyon tungi navbatchilikka qo'yilmoqda. Bog'cha mudiralarining ozodlikka aytishicha, tungi navbatchilik Mustaqillik bayrami kunlari xavfsizlikni ta'minlash maqsadida tashkil etilgan. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Izboskan tumanidagi 4-chi son maktabgacha ta'lim muassasasi tarbiyachilaridan birining ozodlikka aytishicha, tungi navbatchiliklar tuman hokimining og'zaki buyrug'iga asosan tashkillashtirilmoqda. Direktorimiz 19 avgustdan 5 sentyabrgacha har kuni bog'cha qorovulidan tashqari kamida 3 tarbiyachi bog'chada navbatchilikka qolish kerakligini aytdi. Hokimlikda maxsus majlis qilib aytishibdi, hammaga majburiy ekan, dedi tarbiyachi. Qorovul yoki militsiya qo'riqlash xizmati xodimlari nima qilib o'tiribdi? Ular nima uchun oylik bog'cha qorovul bo'la turib tarbiyachi muallimlarning bog'chada tunab qolishi qaysi mantiqqa to'g'ri keladi, deydi Izboskanlik bog'cha tarbiyachisi. Izboskan tumanidagi telefon orqali bog'langanimiz 1-son bolalar bog'chasida ham xuddi shu vaziyat. Ayrim bog'cha opalar esa tunda navbatchilikka qolgani uchun erlardan gap eshitayotganini ham aytishadi. Ozodlik bog'langan bog'cha tarbiyachilar tungi navbatchiliklar Mustaqillik bayrami kunlari xavfsizlikni saqlash maqsadida tashkil qilinganini aytishadi. 19-chi nimadan boshlandi? Avgustdan. Tungi navbatchilik. Yashi 4-chiga, shu o'quv yiligacha bo'ladi-da bizga. Ozodlik suhbatlashgan tarbiyachilarga ko'ra, ularning navbatchiligi uchun biror haq to'lanmaydi. Mehnat kodeksiga ko'ra, ortiqcha ishlagan vaqt uchun haq to'lanishi kerak, lekin bizga bir tiyin ham bermaydi. Mehnat kodeksining 157-chi moddasiga ko'ra, ish vaqtidan tashqari ishlar uchun kamida 2 hissa miqdorda haq to'lanishi kerak, lekin avvalgi yillarda ham navbatchilikka haq to'lanmagan bizga, deydi Toshloq tumanidagi 6-son maktabgacha ta'lim muassasasi tarbiyachisi. Andijon viloyati maktabgacha ta'lim boshqarmasi rahbari muavini Farhod Pirmatov tarbiyachilarni tungi navbatchilikka qoldirishga ulardan buyruq berilmaganini aytdi. Mana bu bog'chalarda Mustaqillik bayrami arafasi navbatchiliklar yo'lga qo'yilgan ekan. Shunaqa buyruq bo'lganmi sizlardan? Mana bu tepadan direktorlar navbatchilikka qo'yayotgan ekan. Sizdan eshitayapman-ku. Izboskan tuman hokimligi mulozimi esa ozodlik savolini eshitish bilan telefonni qo'yib qo'ydi. O'zbekistonning boshqa tuman va viloyatlari maktab va bog'chalarida ham tungi navbatchiliklar tashkil etilgani haqida Ozodlik xabar bergan. Shu yilning 23 avgust kuni Samarqand shahridagi maktab o'qituvchilari tungi qorovullikka majburlanayotgani haqida Ozodlikka xabar yo'llashgan edi. O'zbekistonda Mustaqillik bayrami kunlari bog'cha va maktablarda kunduzgi yoki tungi navbatchiliklar tashkil etilishi avvallari ham kuzatilgan. Buni rasmiylar jamoatchilik xavfsizligini saqlash, yuzaga kelishi mumkin bo'lgan turli ko'ngilsizliklarning oldini olish o'z vaqtida bartaraf etish, shuningdek, bu haqda vakolatli idoralarga tezkor bilan xabar berish, deya izohlashgan.